har qanday holda ham. Qayerda u me'mor? Shu yerdaman sultonim. Senga mushim bir vazifa berdim. Gumbazi Aya Sofiyadan baland bo'lishini istadim. Islomning buyukligi ko'kka yuksalishini istadim. Qara, bularni sen qilding. Bu kattalikni, bu yerlar ko'tara olmasligi uchun ustunlarni kesdim. Sen faqat ustunlarni kesdim deb o'ylayapsan. Sen meni so'zimni kesding. Bu majmua Aya Sofiyadan kattaroq bo'ladi demadimmi? Demadimmi? Hizr meni so'roq qilar ekanmi? Yo'q. Islom shariati. O'tirma. Bu yerda sulton emas, shariat oldida bandasan. Tizzangni bukib, tiz cho'q. Islom shariatiga ko'ra zulm bilan qo'l kesganni jazosi nima bilasanmi? Meni mulkimda meni so'roq qilasanmi? Mulk Allohniki. Hukm shariatnikidir. Kimki nohaq ravishda kimgadir zulm qilsa, ayni jazo unga tatbiq qilinadi. Uzat qo'lingni, Murod o'g'li Mehmet. Modomiki adolatning hukmi shu ekan, mana qo'lim. To'xtang, unday qilmang. Bunday bo'lishini kutmagandim. O'yin qilyapmizmi, me'mor boshi? Ammo u podshoh-ku. Bu yerda emas. Murod o'g'li Mehmet avvaliga chopilgan qo'li sababli senga tovon puli to'laydi. Me'mor boshi Xristodolosga tovon puli to'lanadi. Ortidan esa oilasining va o'zining barcha xarajatlari ommaviy xazina tomonidan qoplanadi. Xato qilding. Zararni nega davlat qoplaydi? Davlatimizga ravnaq bergan Shayx Adabali nima degan? Bandadan ol, bandaga ber. Davlatning moli xalqning jonidir. Davlatning xazinasi baytul moldir. Yetimning, yesirning, mazlumning molidir. Barcha tovon puli va nafaqa men tomonimdan, o'z xazinamdan qoplanadi. Bu holda da'vo ko'rinib bo'lindi. Mahkama tugadi. Endi biz banda toifasi. Siz hukmdorsiz. Izn bering. Ehtirom ko'rsataylik. Ehtiromning vaqti emas. Endi sen meni tinglaysan, Qora Xizr Chalabi. Agar meni sulton deganingda, agar Murod o'g'li Mehmet o'rniga Fotih sulton Mehmetxon deb yoningga o'tkazganingda, mendan qo'rqib, qudratimdan hayiqib, meni foydamga qaror berganingda, Allohning hukmi bo'lgan biz yuborilgan Qur'oni Karim bilan ont ichamanki, kallangga shu gurzi bilan urardim. Sultonim, agar siz ham men hukmdorman deb buzg'unchilik qilganingizda, islom shariatini tan olmay gunoh qilganingizda, men ham shu xanjarni ishlatgan bo'lardim. Isming bilan, shoning bilan, noming bilan bor bo'l, Qora Xizr Chalabi. Chunki adolati bo'lmagan davlatning hukmi ham yo'qdir. Omon bo'ling hukmdorim. Omon bo'ling.